Kalay Fokus uslubidagi fazalar bunima. Azizlarim, mening mualliflik uslubim Life Focus uslubimda men ko'pincha fazalar haqida gapiraman. Ya'ni 2 faza, 3 faza, 4 faza. Bu ko'pincha meni shogirdlarimga tushunarsiz hisoblanadi. Ya'ni fazalar bu nima bu? Qanaqa bo'ladi? Google'dan ma'lumot izlashadi, boshqa tarmoqlardan ma'lumot izlashadi va topisha olmaydi. Azizlarim, topa olmaysizlar. Chunki bu mening mualliflik uslubim va fazalarni men o'zim 12 yillik kuzatuvim jarayonida kuzatganman, topganman va bu jarayonlarga faza deb nom berganman. Endi hozir sizga oddiy tilda faza nima ekanligi, qanday ishlashi haqida tushuntirib bermoqchiman. Bizning ongimiz va ost ongimiz turli xil bosqichlardan iborat. Xuddi zinapoyaga o'xshaydi. Va har bir bosqich bizning qaysi bir xatti-harakatimizga, qandaydir his-tuyg'ularimizga va hattoki tanadagi kasalliklarga ham javob beradi. Psixosomatika bilsangiz agar. Va bular hammasi turli pog'onalarda joylashgan dasturlarning natijasi bo'ladi. Shunday ekan, meni kuzatuvlarim, ya'ni mijozlar bilan ishlab ko'p yillik raskopkalar o'tkazganimda mijozlarim mana shu pog'onalardan pastga tushish jarayonida turli xil xotirani va voqelikni boshidan kechirib, hissiyotlari o'zgarishini kuzatganman. Shunda bu kuzatuvlarim nima ekanligini tushunib yetish uchun men mijozlarimda bo'layotgan jarayonni zapis qilib, ko'chirib olganman. Albatta mijozlarimni roziligi orqali. Keyin mana shu video yozuvlarni kuzatib, bu jarayon nima ekanligini o'rganganman. Bilasizlarmi, buning uchun 2 yilga yaqin vaqtim ketgan. Chunki boshida men umuman tushunmas edim. Nima bo'lyapti? Nega mana bu nuqtaga kelganda unda yig'i ko'tariladi? Nega mana bu nuqtaga kelganda ichki xotirjamlikni his qiladi? Nega raskopka jarayonida mana bu nuqtaga yetib borganimizda mijozda kayfiyat yaxshilanadi? Yoki bo'lmasam, tushunarsiz holat. Men ko'pincha buni boshi berk ko'cha hissiyotlarini tushuna olmaslik, hissiyotlarini yopiq holati, ichki digital his-tuyg'ularini yonib qolishi jarayonlari nima ekanligini boshida tushunmaganman. Shuning uchun bu 2 yilga yaqin vaqt olgan. Azizlarim, keyin mana shuncha vaqt o'tgandan so'ng bir kuni menda juda katta anglov ro'y bergan. Va men shu jarayonlarni har birini alohida etap, bosqichlarga bo'lib chiqqanman. Shu tarzda men sizga tepada aytib o'tgan zinapoya paydo bo'lgan. Va bilasizlarmi, qay darajada meni ichki xursandchiligim yuqori bo'lgan shu vaqtda. Chunki har bir zinapoya qaysidir dasturga va qandaydir xatti-harakatga javob berishini tushunib yetganman. Bu juda ham go'zal tuyg'u. Ya'ni siz o'zingizga nimanidir tushunib yetasiz, qandaydir yangilikni olasiz va bu yangilik sizni tajribangiz bilan, amaliyotlar bilan o'zini tasdig'ini beradi. Tasdiq esa mana shu ichki his-tuyg'ularni ko'tarishga yordam beradi. Bu aynan menda bo'lgan jarayon edi, lekin bu jarayon hammada bor va buni uchun ham alohida faza ajratilgan. Endi azizlarim, mana shu zinapoyalarni har biri men nima deb nomlashni o'ylab va shu har biriga faza deb nom berganman. Ya'ni birinchi faza, ikkinchi faza, uchinchi faza, to'rtinchi faza. Birinchi fazada meni kuzatuvlarim shuni ko'rsatdiki, bu ko'proq hayotiy dasturlar ekanligini. Umuman tepa qavatlarda hayotiy dasturlar joylashgan. Ular oson va yengil yechiladi, oson va yengil o'zgartiriladi. Chunki hayotiy dasturlarni siz bitta qo'shiq eshitib olasiz, bitta film ko'rib olasiz yoki bo'lmasam, yoningizdagi do'stlaringiz, sheriklaringizdan eshitgan narsalarni o'zingizga dastur qilib olasiz. Masalan, agar siz qo'shiqda hozirgi vaqtda juda zo'r qo'shiqlar bor, lekin shu bilan birgalikda negativ dasturlovchi qo'shiqlar ham bor.
Masalan, meni tashlab ketding, kuydirding va hokazo. Va bu qo'shiqni tinglagan inson qanday dasturni oladi? Uni tashlab ketish mumkinligini va u yolg'iz qolishi mumkinligini o'ziga dasturlab oladi, to'g'rimi? Yoki bo'lmasam, hind kinolarida juda chiroyli dasturlanish etaplari bor. Agarda siz hind kinolarini ko'rsangiz, o'shadagi aktyorlar bilan birgalikda yig'laysiz. O'sha aktyorlar bilan birgalikda xursand bo'lasiz, ya'ni siz shu filmni yashab o'tasiz. Bu degani esa dasturlanish degani. Chunki siz yashab o'tganingizda, demak, yigit kishi bevafo bo'lishi mumkin. Demak, ayol kishi mana shunday yaxshi ayol bo'lishi mumkin. Shuning uchun u azoblanishi mumkin degan tushunchaga ega bo'lasiz. Va bu tushuncha sizni o'sha zahoti dasturlab qo'yadi. Siz o'sha dasturga dasturlanib olasiz. Bu hayotiy dastur deb ataladi. Va bunday hayotiy dasturlar har kuni o'zgaradi, har kuni yangilanadi. Siz ko'rayotgan filmlarga, siz o'qiyotgan kitoblarga, sizni atrofingizdagi insonlarning o'zgarishiga qarab sizning hayotiy dasturlaringiz o'zgariladi. Va bu hayotiy dasturlar birinchi faza yengil, yuqori dasturlar, ikkinchi faza chuqurroq hayotiy dasturlar hisoblanadi. İkinci fazaga shu bilan birgalikda ajdodiy dasturlar ham kiradi. Ajdodiy dasturlar siz ota-onangizdan, ya'ni ajdodlaringizdan, amaki, xola, tog'alardan eshitgan gaplaringiz va so'zlaringiz bo'ladi. Ajdodlarimiz biz uchun doim hurmatda, to'g'rimi? Shu sababli ular biz uchun avtoritet bo'ladi. Ya'ni biz ularni tinglaganda, ularni aytgan gaplariga so'zsiz ishonamiz. Ya'ni ona mana bu qora, mana bu oq desa, bola, yosh bola, ha bu qora ekan demak, bu oq ekan demak, chunki onam aytdi-ku, dedi-de ishonadi. Xuddi shunday, agarda ota-ona pul baxt keltirmaydi yoki bo'lmasam boy odam baxtli bo'lmaydi degan gaplarni gapirsa, unda bu ham sizni ongingizga dastur bo'lib o'tiradi. Chunki kim aytdi bu gapni? Ota-onangiz aytdi, aka-ukangiz aytdi, tog'a-xolangiz aytdi, amaki-amma aytdi, avlar esa siz uchun avtoritet. Shunday ekan, bu dasturlar ajdodiy dasturlar deb ataladi. Va bunday ajdodiy dasturlar ikkinchi fazada va chuqur ajdodiy dasturlar uchinchi fazada joylashgan bo'ladi. Ya'ni ko'rib turganingizdek, bu o'sha zinapoya va chuqurlik. Har bir faza bu o'sha chuqurlikka tushish hisoblanadi. Undan so'ng 3-chi faza. 3-chi fazada ko'proq taqdiriy dasturlar joylashgan bo'ladi. Agarda siz ko'chada karma, karma dasturlari deb eshitgan bo'lsangiz, xuddi mana shu dasturlar, ya'ni chuqur dasturlar. Ezoterik tillarda karma dasturlari bu o'tgan hayotdan kelgan dasturlar deb ataladi. Ha, to'g'ri, balkim shunday ham bo'lishi mumkin. Lekin undan tashqari, meni fikrimcha, taqdiriy dasturlar bu 50% ota ajdodidan, 50% ona ajdodidan, bola homila rivojlanayotgan vaqtda bolaga singdirilgan dasturlar hisoblanadi. Ya'ni shu vaqtda homila ona qornida rivojlanayotgan vaqtda unga ma'lum bir dasturlar singdiriladi. Onaning hissiyotlariga qarab, onaning kechinmalariga qarab, nima uchun homilador ayolni himoya qilish kerak deyiladi. Chunki mana shu homila davrida, 9 oy davrida o'sha farzand o'ziga dasturlarni olishni o'rganadi. Ya'ni yig'lash, kulish, ona yig'laganda, demak, meni onam hozir xafa ekan, shuning uchun yig'layapti, deydi chaqaloq. Ya'ni ko'pincha chaqaloqlar hech narsa his qilmaydi deb o'ylaymiz, lekin o'zi aslida hamma narsani his qiladi. Chaqaloq ona qornida hamma narsadan xabardor bo'ladi. Ona kulganda chaqaloq, demak, bu xursandchilik ekan, bu yaxshi kayfiyat ekan deydi va buni ham o'ziga dastur qilib oladi, ya'ni hali dunyoga kelmagan farzand. Ona qornidagi farzand va bu o'sha bolani dunyoga kelganidan so'ng taqdirini ma'lum bir qismini, ma'lum bir etap va bosqichlarini hosil qiladi. Chunki u bola dunyoga kelganda unda o'limdan qo'rquv dasturlari bo'ladi. Agarda kuzatsangiz chaqaloqlarni, ular doim o'zini himoya qiladi. Issiq choynakni ushlab olsa bir marta,
qaytib kelib shu choynakda ushlamaydi, chunki ong eslab qoladi, bu issiq kuyib qolasan deydi. Kuzatganmisizlar? Bo'lmasam 6-7 oylik chaqaloqlar qayerdan biladi buni? Xuddi shunday, tushunib turganingizdek, bola chaqaloqlik vaqtida unda ma'lum bir dasturlar bo'ladi. Men bu dasturlarni taqdiriy dasturlar deb ataganman. Ya'ni ota-onadan homiladorlik vaqtida kelgan dasturlar. Undan keyin 4-chi faza bor. 4-chi fazada ham chuqur taqdiriy dasturlari, karma dasturlari bo'ladi. E'tibor qaratinglar. Bu bilan birgalikda bizda yana tarixiy dasturlar ham bor. Tarixiy dasturlar bu qanday dasturlar? Masalan, agarda eshitgan bo'lsangiz, bizda maktabda o'qib yurgan vaqtimizda ajoyib gap gapirardi. Nemislar, ular fashistlar deb. Hamma eshitgan bo'lsa kerak bu gapni. Shunda yosh bola, ya'ni maktab o'quvchisi sifatida biz nimani tushunganmiz? Demak, nemislar yomon odamlar ekanda, biz nemislarni tanimaymiz. Ular haqida hech qanday ma'lumotga ega emasmiz, lekin nemislar oldingi zaman urush qilgan, urush bo'lganini eshitganmiz, maktabda o'qiganmiz va ularni yomon degan xulosaga kelganmiz. Bu esa qo'rquv va xafachilik dasturi bo'ladi. Negativ buzg'unchi dastur. Shuningdek, ko'rib turganingizdek, bu tarixiy dasturlar ham ayni mana shu 3-chi fazada, 3-chi bosqichda bo'ladi. 3-chi bosqichda ham taqdiriy, ham tarixiy dasturlar. 4-chi bosqichda esa chuqur taqdiriy dasturlar bo'ladi. Bu 4-chi faza hisoblanadi. Bu mening 12 yillik kuzatuvlarim natijasi. Shuning uchun men bu har bir bosqichni o'zini nomi bilan, ya'ni o'zim topgan nom bilan, o'zim atagan nom bilan faza deb nomlaganman. Endi esa hozir sizlar fazalar haqida to'liq ma'lumotga ega bo'ldingiz va texnika bajarayotgan vaqtingizda, aynan raskopkaviy texnikalarni bajarayotgan vaqtingizda siz o'zingizni qaysi fazada ishlayotganingizni tushunib yetishingiz oson bo'ladi. Agarda hayotiy voqelikni kuzatayotganingizda, demak siz 1-2 fazadasiz. Agarda ajdodlaringizdan kelayotgan qaysi bir so'zlar, gaplar esingizga tushsa, qandaydir voqealar esingizga tushsa, demak siz ajdodiy dasturlarni ishlayapsiz. Ya'ni raskopka jarayonida fazadan fazaga o'tishni siz o'zingizda kuzatsangiz bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, life focus uslubi juda ham chuqur dasturlovchi bloklarni yechuvchi uslub hisoblanadi. Va men o'ylaymanki, siz mening mualliflik uslubim orqali o'zingizni hayotingizdagi buzg'unchi dasturlarni olib, foydali, kerakli, sizni hayotingizni go'zalliklarga boy qila oladigan dasturlarga o'zgartira olasiz deb umid qilaman.